Xudo yozganini bandasi o'chira olmaydi. Xudo berganini bandasi tortib ola olmaydi. Telbalarga ta'zim qiling. 100 ta donishmand ayta olmagan haqiqatni bitta telba aytadi. Dunyoda eng aqlli jonivor baliq. Birinchidan soqov, ikkinchidan mutassil harakatda. Ayol qalbi teskari magnitga o'xshaydi. Yaqinlashsang uzoqlashadi, uzoqlashsang yaqinlashadi. Kulishni bilmaydigan odam baxtsiz odam. Yig'lashni bilmaydigan odam ikki hissa baxtsiz. Nodonlar davrasida kar bo'l, donolar davrasida soqov bo'l. Sopol tovog'ing sinsa, dod sol. Kesak kelinadi. Tillay dishing sinsa, parvo qilma. Bahosi tushmaydi. Kiyik och qolmaslik uchun ko'kat yeydi, ammo bir-birini o'ldirmaydi. Sher och qolmaslik uchun kiyikni yeydi, ammo bir-birini o'ldirmaydi. Odam ko'katni ham yeydi, kiyikni ham yeydi. Ko'ngil xushligi uchun sherni ham o'ldiradi. Keyin urush qilib bir-birining boshini yeydi. Ikki qo'shqor suzishsa, bo'rining nasibasi butun bo'ladi. Begona ayolni o'zining oldida maqtang. O'z ayolingizni o'zi yo'g'ida maqtang. Yomonlarni ehtiyot qiling. Yomon yo'q bo'lsa, yaxshining qadri bilinmay qoladi. Hech nimaga hayron qolmaydigan odamdan olim chiqadi, hamma narsaga hayratlanadigan odamdan shoir chiqadi. Aql bilan mansabga erishish mumkin. Mansab bilan aqlga erishib bo'lmaydi. Shijoatli bo'l, biroq andishasiz bo'lma. Andishali bo'l, biroq shijoatsiz bo'lma. Rostgo'y odamning bitta ojizligi bo'ladi. Uni aldash oson. Insoniyat orol emas. Qit'a bo'lib yashashni o'rgansa, ko'p balolarning oldi olingan bo'lardi. Ayolni kaftingda ko'tar, ammo boshingga chiqarma. Sahnadagi o'yin, hayotdagi o'yinlar oldida o'yinchoqdir. Aql shunday xazinaki, qancha ko'p ishlatsangiz, shuncha to'lishib boraveradi. Birovga choh qazigan odam o'zi yiqiladi. O'sha chuqurga bo'lmasa, boshqasiga. Bugun bo'lmasa, ertaga. Goho 32 ta tish bitta tilga soqchilik qila olmaydi-da, bosh baloga qoladi. Do'stim menga nima berdi deyishdan oldin, men do'stimga nima berdim deyishni odat qil. Bola tug'dirganlarning hammasi ham ota bo'lavermaydi. Bola tuqqanlarning hammasi ham ona bo'lavermaydi. Bolaning hammasi ham farzand bo'lavermaydi. Agar dushmaning kulayotgan bo'lsa, demak siringni bilibdi.
Noningni yo'qotsang yo'qot, ammo nomingni yo'qotma. Dunyo tashvishlaridan to'yib ketsangiz, keksa odamlarni ziyorat qiling. Hayot abadiy emasligini o'ylab taskin topasiz. Ertangi kun g'ami yuragingizni siqsa, go'dakni bag'ringizga bosing. Hayot abadiy ekanini o'ylab taskin topasiz.